Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bugun 1-oyning 24-kuni. Amerika Davlat Mudofaa Ministrligi axborot e'lon qilish yig'ini ochdi. E'lon qilgan xabarda 8500 Amerikaning jiddiy urushga otlanish armiyasi jiddiy tayyorlanib, buyruq kutib turibdi. Amerika prezidenti Joe Biden apandi buyruq tushsalam, darhol safarga otlandi ekan. Amerika prezidenti buyruq qilsa, bu 8500 kishilik jiddiy urushga otlanish qo'shini darhol safarga otlanib, Ukrainaning qo'shni davlatlari bo'lgan, ya'ni NATO davlatlariga tava bo'lgan rayon davlatlarga berib, urushga tayyorlandi ekan. Kuzatuvchilarning deyishicha, Amerikaning bu 8500 armiyasi Baltiq dengiz rayonlaridagi 3 davlatlarga o'rilishi mumkin deydi ekan. Ya'ni Litva, Latviya, Estoniya degandek davlatlarga. Bundan boshqa Ukrainaga chirodash bo'lgan davlat Polsha, Ruminiya, Slovak, Hungariya qatorliq davlatlarga bor ekan. Undan boshqa NATO'mu o'ziga tava bo'lgan armiyalarini Ukraina chegara atroflariga o'rlashtirib qo'yibdi. NATO armiyasi deganimiz butun Yevropa ittifoqdosh davlatlariga tava bo'lgan NATO armiyasi. Fransiya davlatimi urush paraxodlarini Portugaliyaning dengiz tavalligiga yo'tkazib yetibdi. NATO'ning bir tutash qo'mondonligidagi Yevropa ittifoqdosh armiyasi Ukrainani qo'g'dash maqsad qilingan va o'rlashtirib bo'lgan armiyasidan boshqa Amerikaning bu qitim 8500 kishilik jiddiy urushga otlanish armiyasini avatishning o'zi vaziyatning intayin jiddiy bo'layotganligini bildirdi ekan. Amerika prezidenti bugun Amerika vaqti soat 3 da NATO'ning bosh general qo'mondonlari bilan, Yevropa birligidagi rahbarlar bilan, Angliyaning bosh vaziri, Fransiya va Polshaning rahbarlari bilan Ukrainani qo'dab qilish maqsadida sin yig'ini ichib yetibdi. Kuzatuvchilarning deyishicha, bu ichayotgan yig'inda Ukrainani qanday qilib qo'g'dash kerak, askarlarni qanday o'rlashtirish kerak, Rus armiyasiga qanday taqobil turish kerak degan mazmunlarda yig'in ichilib yetibdi. Dunyoning hozirgi vaziyati intayin xatarlik bir shaklga taraqqagan bo'lib, Rossiya davlati hozir Ukrainaning sharq tarafiga 127 ming askar o'rlashtiribdi. Bu sonni Ukrainaning istixborot organlari e'lon qilgan ekan. Uningdan boshqa Rossiyaning Jiroq sharq tarafidan armiya yo'tkab Belorussiyaga o'rlashtirib yetibdi. Hozir Rossiya davlatining Jiroq sharq tarafidan keladigan temir yo'llar intayin bas-bas bo'lib, butunlay Rus armiyasiga munosabatlik urush aslalari yo'tkilib yetibdi. Ya'ni Belorussiyaga qarab yo'tkilib yetibdi. Rossiyaning plani Belorussiya shimol tarafidan va sharq tarafidan, shimoli va sharq tarafdan Ukraina davlatini iskanjaga oldi ekan. Angliya davlatining istixborot organlarining egalligan ma'lumotiga qaraganda, Rus armiyasi Ukrainani ib bo'lgandan keyin Ukrainaning yangi hukumat qurilmasini tuzib chiqib bekitib bo'lganligini xabar tepibdi. Bunda aytganda, Ukrainaning yangi tayinlangan hukumati bo'lsa, Rossiyani himoya qiladigan yangi hukumat bo'ladi ekan. Bundaq vaziyat qaraganda, Rossiya bu qitim Ukrainani butunlay yutib oladigan plani bor ekan. Amerikaning tashqi ishlar ministri Blinken apandim tunugi muxbirlarga qilgan so'zida, biz oldi bilan urush materiallarini Ukrainani qo'g'dash uchun Yevropaga avatimiz. Agar Rossiya davlati Ukrainaga tajovuz qilsa, Rossiyaga keng ko'lamlik jazo va iqtisod jazo yurgizamiz debdi. Amerikaning urushga tayyorlik qiladigan va urushga mudofaa qiladigan urush qilish aslalari va iqtisod oziq-tuliklarni Ukrainaga ikkinchi qitimligini yetkazib bo'pti. Undan boshqa NATO armiyasi, Yevropa birligi va butun dunyodagi demokratiya davlatlari Ukrainaga yordam qo'lini sunib yetibdi. Moddiy va iqtisod. Agar bu qitim Ukrainani qo'g'dab qolmasa, u chaqda Rossiya Yevropaga tajovuz qilish ehtimoli bor ekan. Ya'ni kelib Amerika ittifoqdosh davlatlari Ukrainani qo'g'dab qolmasa, u chaqda bu vaziyatdan Xi Jinping texmi Rossiyadan ilhom olib Tayvanni yutib oladigan urushni boshlab ekan. Bugungi dunyo vaziyati intayin bir jiddiylashgan bir shaklda bo'lib, Amerikaning Nasdaq dunyo paychek bozorimi intayin tuvallab ketibdi. Undan boshqa dunyoning neft bozori, benzin, dizel baholar texmi o'rlabdi. Amerika davlati hamda dunyoning ikki yerida birlik etim parallel shaklda urush ilib berishga to'g'ri keladi ekan. Bu vaziyatdan dunyo urushining ko'langisi ko'rinib yetibdi. Hozirgi vaziyat bo'lsa, xuddi 2-dunyo urush portlash oldidagi zamonlarga intayin o'xshaydi ekan. Bu xuddi 2-dunyo urush harbisidagi urush qo'zg'amoqchi bo'lgan Germaniya davlati, sharqda bo'lsa Yaponiya davlati
birli vaqtida demokratiya shaklida menayotgan erkin dunyoga xiris qilayotgan vaziyatga o'xshaydi ekan. Bugun Amerika hukumatı buyruq tushirib, Ukrainadagi Amerika konsul xonasidagi xodimlar va ularning oila taobatlari va xizmat apparatlarini jiddiy chekintirishga buyruq tushiribdi. Hamda har qanday Amerika gражданlarining Ukrainaga bormasligini e'lon qildi. Rossiya hamda G'arb davlatlarida urush qo'zg'amoqchi bo'layotgan bo'lsa, Xitoy davlati tunigun 39 dona aeroplan chiqarib, Tayvan havo bo'shlig'ida Tayvanga xiris qildi. Undan boshqa Xitoy armiyasi Janubiy dengizda askarlarini o'rinlashtirayotgan bir vaziyatlar ko'rinibdi. Hamda Amerika davlati ehtimolligi intayin yuqori bo'lgan dunyoning ikki yerida birli vaqtida mutham zo'migar Xitoy davlati va Rossiyaga urush ichib qilishi intayin ehtimolligi yuqori ekan. Bunda aytganda Amerika davlati o'xshash bir vaqtda ikki jang maydoniga kirdigan gap. Hozir Amerika davlati O'rta dengizda harbiy manevrni boshlab etibdi. Amerika armiyasiga moslashib, Fransiyaning Tayler aviya matkalari, Italiyaning urush parxotlari bu manevrga qatnashib etibdi. Undan boshqa Janubiy dengiz va Filippin dengizlarida Amerikaning dengiz armiyasi manevr urushlarini boshlabdi. Bu manevrga Amerikaning yadro urush parxotlari, Carl Vinson aviya matka parxoti, Riga markaliq aviya matka parxotlari, Xitoy davlatiga yaqin bo'lgan Sharqiy dengizda, Janubiy dengizda hozir to'xtamay manevr urushlarini davomlashtirib etibdi. Manevrning davomlashishi jarayonida Amerikaning bu qo'sh aviya matkalari Janubiy dengizda paydo bo'ldi. Janubiy dengizda qo'sh aviya matkaning paydo bo'lishi Janubiy dengizning tarixida 3-qitim paydo bo'lishi ekan Amerikaning. Hozir Amerika armiyasi birli vaqtida ikki rayonda harbiy manevr ilib beribdi. Birisi O'rta dengizda bo'lsa, birisi Xitoyning Janubiy dengiz va Sharqiy dengizda harbiy manevr ilib beribdi. Buningdan Amerika davlatining berayotgan signali bo'lsa, bir vaqtda ikki jang maydon bilan urush ib baralaydigan iqtidorini namoyon qilib etibdi. Rossiya davlati butun harbiy kuchlarini Ukrainani yutib olish uchun o'tkazayotgan bo'lsa, Xi Jinping tishini bilib, to'polondan to'qash o'g'irlab, Rossiya urush boshlagan vaqtida butun g'arb dunyosi Ukraina bilan bo'lib ketsa, men Tayvanni yutib olaman degan chuchurni xam sangan planiga Amerika davlati Janubiy dengiz va Sharqiy dengizga Tayvanni qo'g'dash uchun keng ko'lamlik dengiz armiyasi va havo armiyasini o'tkazib etibdi.